Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan yana men, Qurbonali Erkayev. Sizlar bilan yana bir video darsligim orqali ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Ushbu video darsligimizda 9-sinf 5-dars, ya'ni 19-23 mavzularni ko'rib chiqamiz. Bugundan boshlab ushbu video darsligimiz orqali sizlar bilan hujayraning, tirik organizmning kimyoviy tarkibini o'rganishni boshlaymiz. Demak, boshladik. Biogen element. Biogen element deyilganda tirik organizmlar tarkibidagi mavjud elementlar tushuniladi. Ya'ni bilamizki, Mendeleyev davriy sistemasida, elementlar davriy sistemasida 109 ta, ba'zi bir davriy sistemalarda 118 ta element tasvirlangan. Mana shu 118 ta element deylik, ularning barchasi inson tanasida mavjud emas. Bu elementlarning barchasi ham organizmlar tarkibida uchramaydi. Shulardan 70ga yaqini tirik organizm tarkibida uchrovchi elementlardir. Biz bu elementlarni biogen elementlar deb ataymiz. Ya'ni tirik organizmlar tarkibidagi mavjud elementlar. Demak, biogen elementlar organizmdagi miqdoriga ko'ra ikkita guruhga, makro elementlar va mikro elementlarga bo'linadi. Makro element deyilganda organizmda miqdor jihatdan ko'proq bo'lgan elementlar tushuniladi. Bular quyidagi: uglerod, kislorod, vodorod, azot, fosfor, oltin gugurt, natriy, kaliy, kalsiy, magniy, temir va xlor elementlari bo'lsa, mikro elementlar esa bular: rux, mis, yod, ftor, kobalt, molibden, xrom, manganiz va bor kabi elementlar va boshqa elementlardir. Bu elementlardan 4-tasi, ya'ni vodorod, kislorod, uglerod, azot, bu elementlar hujayraning 90%, ya'ni 98%ni tashkil qiladigan elementlardir. 1.9% esa qolgan makroelementlar: fosfor, oltin gugurt, natriy, kaliy, kalsiy, magniy, xlor, temir tashkil qilsa, 0.2% esa mikroelementlar tashkil etadi. Mikroelementlar organizmda juda ham kam miqdorda bo'lishi bilan, lekin muhim ahamiyatga ega. Masalan, ba'zi bir elementlarning organizmdagi ahamiyatini ko'rib chiqamiz. Natriy, kaliy, xlor. Bular hujayra membranalarining qo'zg'aluvchanligini va membrana orqali moddalarning o'tkazilishini ta'minlab beradigan elementlar hisoblanadi. Kalsiy va fosfor esa suyak to'qimasi tarkibida uchraydi. Kalsiy undan tashqari qonning normal o'yishida va muskul to'qimasini qisqarish jarayonlarida ishtirok etadi. Temir esa eritrositlar tarkibidagi gemoglobin oqsiliga tarkibiga kirib, organizmda kislorodning to'qimalarga olib borilish jarayonida ishtirok etadi. Magniy xlorofil pigmenti tarkibida, undan tashqari ko'plab biologik katalizatorlar tarkibida uchrab, biokimyoviy reaksiyalarni 10 ming, 100 ming, hatto million martalab tezlashtirib beradi. Yod qalqonsimon bez tarkibidagi tiroksin gormonida uchraydi va tiroksin gormonining asosiy 65%ini yod elementi tashkil qiladi. Rux DNK polimeraza fermenti tarkibida, undan tashqari insulin gormoni tarkibida uchraydi va jinsiy gormonlarning faolligini oshirib beradigan element hisoblanadi. Kobalt esa vitamin B12, ya'ni sionokobalamin tarkibiga kirib, organizmda qon hosil bo'lish jarayonida muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Demak, ba'zi bir kimyoviy elementlarning xossalari bilan organizmdagi ahamiyati bilan tanishib chiqdik. Suv. Suv eng yaxshi erituvchi. Nima uchun suv eng yaxshi erituvchi? Buning sababi 3-ta. Molekulasi juda ham kichkina. Vodorod bog'iga ega ekanligi va molekulasining qutblanganligi. Suvning molekulasi juda ham kichik bo'lib, juda ham kichkina bo'lganligi sababli oddiy kimyoviy bog'larni uzish xususiyatiga ega bo'ladi. Va undan tashqari suvda vodorod bog'i bor. Bitta suv molekulasi o'zining atrofida boshqa bir 4-ta suv molekulasi bilan bog'langanligini ko'rishingiz mumkin. Demak, bitta suv o'zidan tashqari 4-ta suvni yonida tutib turadi. Bu suvdagi vodorod bog'lari hisobiga bo'ladi. Suv molekulasining qutblanganligi, ya'ni zaryadning notekis taqsimlanishidir. Suv molekulasida zar molekulaning ma'lum bir tomoni musbat, kuchsiz musbat, ma'lum bir tomon kuchsiz manfiy zaryadga ega bo'ladi. Bu dipol, ya'ni molekulada zaryadning notekis taqsimlanishi deb ataladi. Mana shu sabablardan suv eng yaxshi erituvchi hisoblanadi. Suv tish emal tarkibida 10%, ko'p hujayrali organizmlarda 80%, o'simliklarda 90% va tez rivojlanayotgan o'sib borishi jadal organizmlarda esa 95% uchraydi. Demak, bu
suv organizmning yoshiga qarab ham har xil miqdorlarda bo'lar ekan. Biomolekulalar. Biomolekula deyilganda inson tanasidagi mavjud organik molekulalar tushuniladi. Ya'ni shu ekraningizda ko'rinib turgan lipid, oqsil, uglevod va nukleik kislotalar. Bular biomolekulalardir. Organik moddalarning barchasi ham inson tanasida mavjud emas. Masalan, keling aytaylik, alkanlar, masalan, benzin, kerosin yoki polietilen inson tanasida mavjud emas, lekin ular ham organik modda. Ya'ni biomolekula deganda keling tushunamiz, inson tanasida, tirik organizmlar tanasida mavjud bo'lgan organik molekulalar tushuniladi. Biomolekulalar inson tanasining o'rtacha 20-30% ni tashkil qiladi. Biomolekulalarning uchtasi oqsil, uglevod va nukleik kislotalar polimer moddalar hisoblanadi. Polimer deyilganda ko'plab kichik qismlardan, ya'ni monomerlardan tashkil topgan moddalar tushuniladi. Demak, monomerlar qo'shilib polimerlarni hosil qiladi. Polimerlarning ikkita turi. Gamma polimerlar va heteropolimerlar farqlanadi. Gamma polimer deyilganda bir xil monomerdan tashkil topgan moddalar. Masalan, bitta A harfi bitta monomerni tasavvur qilsak, bu A'lar o'zaro bir-biri bilan qo'shilib yuqori molekulali modda polimerni hosil qiladi. Demak, gamma polimerlar bir xil monomerlardan tashkil topgan moddalar bo'lib, bularga uglevodlar, ya'ni polisaxarid, kraxmal, selluloza, glikogen kabi moddalar misol bo'la oladi. Heteropolimerlar esa har xil monomerlardan tashkil topgan. Misol tariqasida har bir harfni bitta monomer deb tasavvur qilsangiz, menda A monomer, B monomer, C monomer, D monomerlar ishtirok etyapti. Demakki, har xil monomerlar o'zaro qo'shilib yuqori molekulali polimerlarni hosil qiladi. Bunday polimerlar heteropolimer deyiladi. Bular oqsillar va nukleik kislotalar. Oqsillar 20 xil amino kislotadan hosil bo'lgan bo'lsa, nukleik kislotalar esa 4 xil nukleotidning kombinatsiyasidan hosil bo'lgan. Xo'p, birinchi polimer moddamiz bu uglevodlardir. Uglevodlar, uglevod so'zi suv va uglerodning qo'shilmasidan hosil bo'lgan modda degan ma'noni bildiradi. Chunki uglevodlarning umumiy formasiga e'tibor qarasak, xuddiki suv va uglevodni biriktirib qo'ygandek ko'rinishdagi birikmalar hisoblanadi. Uglevodlar hayvon hujayralarida juda ham kam miqdorda, 1-2%, muskul va jigar to'qimalarida 5%gacha bo'lishi mumkin, glikogen to'plangan holatda. O'simlik hujayralarida ko'proq miqdorda, masalan, paxta tolasida 95%gacha quruq selluloza, ya'ni uglevod bo'ladi. Uglevodlarni tasnifiga e'tibor beramiz. Uglevodlar oddiy murakkab yoki bo'lmasa monosaxarid, disaxarid va polisaxaridlarga bo'linadi. Monosaxaridlar, ya'ni bitta uglevoddan tashkil topgan moddalar. Disaxaridlar ikkita monosaxaridning qo'shilishidan tashkil topadi. Endi ko'plab monosaxaridlar qo'shilsa polisaxarid hosil bo'ladi. Demak, monosaxaridlarni nomlashiga e'tibor bering. Ularni nomlashda biz, ya'ni monosaxarid nomlashda uglerod soniga e'tibor beramiz. Agar uglevodning tarkibida uglerod soni 3ta bo'lsa, bu trioza deyiladi. Ya'ni C3H6O3 kabi moddalar triozalar deyiladi. Yoki uglerod soni 4ta bo'lsa, tetroza. Uglerod soni 5ta bo'lsa, pentoza. Uglerod soni 6ta bo'lsa, geksozalar deb ataladi. Masalan, geksozalarga glyukoza, qand shakari yoki fruktoza, meva shakari deb ataymiz. Galaktozalar, ya'ni tut shakarlari misol bo'la oladi. Ya'ni ular tarkibida 6 ta uglerod bor. Pentozalarga esa dezoksiriboza va ribozalar misol bo'ladi. Disaxaridlar 2ta monosaxaridning qo'shilishidan hosil bo'ladi. Saxaroza, maltoza va laktoza. Saxaroza yozib oling, glyukoza va fruktozaning qo'shilishidan hosil bo'ladi. Ya'ni 2ta monosaxariddan. Maltoza 2ta glyukozaning qo'shilishidan hosil bo'ladi. Laktoza esa glyukoza va galaktozaning qo'shilishidan hosil bo'lgan disaxariddir. Demak, yozib oldingiz degan umiddaman. Polisaxaridlar. Bularga kraxmal, glikogen, selluloza, murin, pektin, xetin va geparin kabi moddalarimiz misol bo'la oladi. Bular yuqori molekulali uglevodlar, ya'ni polisaxaridlar. Uglevodlar tirik organizmlarda qanday vazifalarni bajaradi? Ularning ichida eng muhimi bu
energetik funksiya. Energetik funksiya deyilganda 1 gram uglevod parçalanganda 4,1 kilokaloriya yoki 17,6 kilojoul energiyasi chiqadi. Qurilish funksiyasi. Uglevodlar o'simliklarning qobig'ida bo'ladi. Selluloza bakteriyalarning qobig'ida bo'ladi. Murgen, ko'kar sutlarning qobig'ida bo'ladi. Pektin zamburug'larning qobig'ida bo'ladi yoki bo'g'im yog'larining tashqi sekretida bo'ladi. Xitin, ya'ni organizmlarda hujayraning qobig'ini hosil qilish ishtirok etadi. Bu qurilish funksiyasidir. Navbatdagi funksiya zaxira funksiyasi. O'simliklar tarkibida kraxmal to'planadi. Hayvon hujayralarida esa glikogen to'planadi. Bu buni zaxira funksiyasi. Va himoya funksiyasi. Masalan, geparin jigarda ishlab chiqariladi va qon rishiga qarshi modda hisoblanib, qonning inson tanasida, umuman tirik organizm tanasida quyilib qolishini oldini oladigan moddadir. Geparin demak himoya funksiyasini bajaradi. Bu uglevodlarning qisqacha ma'lum bir funksiyalari edi. Endi navbat lipidlar. Lipidlar ular ham organik modda hisoblanib, lekin polimer tuzilishiga ega emas, ya'ni monomerlarga ajralmaydi va suvda erimaydigan moddalardir. Lipidlar tasnifi oddiy va murakkab bo'ladi. Oddiy lipidlar neytral lipidlar va mumlarga ajralsa, murakkab lipidlar esa nima uchun murakkab deyiladi? Sababi murakkab lipidlar lipidga boshqa bir moddani qo'shishdan hosil bo'lgan lipidlardir. Masalan, glikolipid. Lipid bor, unga uglevodni qo'shyapmiz, hosil bo'lgan moddani esa glikolipid deymiz. Ya'ni bu murakkab lipiddir. Keyingisi fosfolipidlar. Lipidlarga fosfor organik moddalarni qo'shilishidan hosil bo'ladigan modda bo'lib, fosfolipidlar hujayralarda plazmatik membranani hosil qilishda ishtirok etadigan modda hisoblanib, ikki qavatli fosfolipid membranani hosil qiladi. Lipoproteinlar lipidlarga oqsillarni qo'shilishdan hosil bo'lgan modda bo'lib, ular ham hujayra membranasi tarkibida va sitoplazmada uchraydi. Steroidlar ular yuqori molekulali lipidlar bo'lib, ularga nimalar kiradi? Masalan, ba'zi vitaminlar A, vitamin D, E, K vitaminlar steroidlar hisoblanadi. Bundan tashqari jinsiy gormonlar, testosteron, androgen, estrogen kabi gormonlar va yana yurak usti bezining postloq qismidan chiqadigan glukokortikoid, mineralokortikoid va androgen estrogen kabi gormonlar ham steroid hisoblanadi va xolesterinlar, o't pigmentlar bular ham steroid moddalar bo'lib, murakkab lipidlarga kiradi. Xo'p, demak, oddiy lipiddan ko'rib turibsiz, ikkiga bo'ldik, neytral lipid va mumga. Neytral lipidlar yog' va moylar bo'ladi. Yog'lar bu hayvonlardagi neytral lipid bo'lsa, moylar o'simliklardagi. Yog'lar odatda qattiq bo'ladi. Bitta baliq yog'lari istisno, suyuq holatda bo'ladi. Moylar esa suyuq bo'ladi, lekin palma yog'i, ya'ni palma moyi qattiq holatda bo'ladi. Lekin odatda boshqa o'simlik moylar suyuq holatda bo'ladi. Neytral lipidlar glitserin va uchta yog' kislotasidan hosil bo'ladi. Mumlar. Mumlar esa bitta yuqori molekulali spirt bilan bitta yuqori molekulali yog' kislotalarining birikishidan hosil bo'lgan moddalar bo'lib, lipidlar organizmlarda, ya'ni suv yuqtirmaslik uchun muhim modda hisoblanadi va ba'zi bir hayvonlar, masalan, asalarida lipidlardan yog' qurish maqsadida ham foydalaniladi. Demak, lipidlarni umumiy tasniflab oldik. Masalan, lipidlarning o'simlik tanasida uchrashi o'simlikning turiga bog'liq. Ba'zi o'simliklarda lipid to'planadi. Masalan, kungaboqar, g'o'za, maxsar, soya kabi o'simliklarimizda mevasida, urug'ida ko'p miqdorda yog'lar to'planadi, ya'ni moylar. Hayvon hujayralarida lipidlar 5% dan 15%gacha bo'ladi. Yog' to'qimasida esa 90%gacha bo'ladi. Xo'p, lipidlarning birinchi vazifasi energetik. Ya'ni 1 gram lipid parchalanganda juda ham katta miqdorda 9,3 kilokaloriya yoki 38,9 kilojoulga chiqadi. Bu degani lipidning energiyasi uglevod energiyasidan 1,5-2 marta ko'p degani. Bu eng muhim funksiyalardan biri. Qurilish funksiyasi. Yuqorida aytib o'tdik, fosfolipidlar, lipoproteinlar hujayra plazmatik membranasini hosil qilish jarayonida ishtirok etadi dedik. Bu navbatda ikkinchi funksiya. Uchinchi funksiya zaxira. Lipidlar ham zaxira sifatida to'planib turar ekan qayerda? Teri osti yog' qavatida to'planadi va lipidlar parchalanib suvga va energiyaga aylanadi. Bu suvdan cho'l hayvonlar, masalan, tuyalar tananing suvsizligini oldini olishda saqlaydi.
1 kilogram lipid parçalanganda 1,1 litr metabolik su hosil bo'ladi. Va himoya funksiyasi. Himoya deyilganda lipidlar terini kimyoviy, mexanik ta'sirlardan, issiqlik ta'sirlaridan, elektr ta'sirlaridan himoya qiladi va teriga elastiklik funksiyalarini beradi. Demak, bu lipidlarning himoya funksiyasidir. Demak, sizlarga qisqacha bo'lsa ham mavzuni yoritib berishga harakat qildik. Mavzu tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Agar yana ham savollaringiz bo'lsa, quyidagi ijtimoiy tarmoqlar orqali bizga albatta murojaat qiling. Men bundan juda ham xursand bo'laman. Kanalimizga obuna bo'ling va bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boshlab davom eting. Xayr, sog' salomat bo'ling.